Kanalimizdagi oldingi ikkita videoni ko'rgan bo'lsangiz, ushbu soha sizga begona emas. Oldingi videolarda stakan chashkaga har xil rasmlar tushirish haqida gaplashgan edik. Ushbu apparat ham oldingi apparatga o'xshash. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, ikkisi birda. Ushbu apparat yordamida nafaqat stakan krujkalar, balki har xil kiyim-kechaklar, kepka, futbolka, shim, shunga o'xshash aksessuarlarga ham har xil rasmlarni, yozuvlarni, logotiplarni tushirish mumkin. Videoni diqqat bilan o'tkazmasdan tomosha qilish orqali ushbu apparatni qayerdan sotib olish mumkin, apparatning narxi qancha va ushbu ishni qanday qilib boshlash haqidagi ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Avvalgi videoyimizdagi bizneslar sizlarga yoqayotgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Bundan oldingi ikkita videoda stakanlarga maxsus apparat yordamida va uy sharoitida rasm tushirish, logotiplarni yopishtirish haqida gaplashgan edik. Ishni boshlashdan oldin mana shu ish bilan shug'ullanuvchi insonlar bilan gaplashib, maslahatlashib ko'ring. Hozirgi vaqtda O'zbekistonning deyarli barcha hududlarida har qadamda paynet, har qadamda dorixona va har qadamda kompyuter xizmat ko'rsatish markazlarini uchratishingiz aniq. Va ushbu videoda men sizlarni tanishtirmoqchi bo'layotgan biznesimni tanish bo'lish orqali qidirib topasiz. Aytmoqchimanki, ushbu ishni raqobatchilari sezilarli darajada ancha kam. Kimdadir bu narsa kimga ham kerak degan savol tug'ilgan bo'lsa ajab emas. Iltimos, kengroq fikr qiling. Ushbu ishning xaridorlari yetarlicha. Masalan, har xil supermarketlar, oziq-ovqat do'konlari yoki restoran, kafelarning ishchi xodimlariga bir xil qilib formalariga magazin, restoran, kafe logotiplari nomlarini tushirib berasiz. Va yana oq, qora rangdagi futbolkalarni sotib olib, ularga hozirgi kundagi trendda bo'layotgan gamerlar, youtuberlar, blogerlar yoki artistlar, qo'shiqchilarning rasmlarini tushirib, mahalliy bozorlarga ham arzon narxlarda chiqarishingiz mumkin. Sizga bitta futbolkadan 10 ming so'mdan foyda qolsa ham, bu juda ham yaxshi natija. Keling, bitta futbolkani hisoblab ko'ramiz. Eng arzon futbolkani hisoblaymiz. 30 ming so'm deb belgilab olamiz bitta futbolkani va unga biz 10 ming so'm xarajat qilamiz. Rasm chiqartirish va elektr energiyasi, ranglar uchun. Aslida bu narsa 10 ming so'mga bormaydi, lekin biz 10 ming so'm deb belgilab oldik. Uning ustiga 50-10 ming so'm foydamizni qo'ysak, 50 ming so'm bo'ladi. Bozorchi ham 60 ming so'mdan sotsa, har xil chiroyli ko'rinishdagi futbolkalarni 60 ming so'mdan hozirgi vaqtda o'ylanmay olishadi albatta. Bu sohani yana bir afzalligi, sizning reklamangiz bepul bo'ladi. Eng arzon futbolkalarni xarid qilib, ularga turli xil rasmlarni tushirib, ostiga esa mayda harflar bilan o'zingizni, reklamangizni va telefon raqamlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Agar bu reklama foyda bermaydigan bo'lsa, buni qilishni xohlamasangiz, oldingi videolarda aytib o'tganimdek, sizga yana ijtimoiy tarmoqlar qo'l keladi. TikTok, Instagram, YouTube blogerlariga ularning logotiplari yoki rasmlari tushirilgan va har xil so'zlar yozilgan kiyimlarni tekinga tayyorlab berib, ulardan evaziga qisqagina reklama qilib o'tib ketishlarini so'rasangiz, sizning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifangiz ham yaxshigina daromad topib kelishni boshlaydi. Demak, ikkitasi birda apparatimiz, ko'rib turganingizdek, faqatgina kiyim-kechak emas, har xil idishlarga ham rasmlarni tushiradi. E'tibor bering, bittagina apparatda idishlarga ham rasm tushirsa bo'ladi, kiyimlarga ham rasm tushirsa bo'ladi va stakanlarga ham rasm tushiradigan nasadkasi mavjud. Juda ham ko'p gapiradigan bo'lay ekansan, tezroq narxini ayt deydiganlar uchun o'ylanmang, narxi siz o'ylagandan ko'ra ancha arzon. Narxini ham video davomida aytib o'taman. Restoran, kafe, oshxonalar uchun yana bir xizmat. Tarelkalarga ularning logotiplari yoki restoran nomini ham yozib, bundan ham soqqa qilish mumkin. Aytganimdek, ushbu termopress apparatining imkoniyatlari anchagina keng. Shu o'rinda kichik bir eslatma. Kanalimizda oz pul bilan, kam sarmoya bilan boshlash mumkin bo'lgan bizneslar haqida videolar juda ham ko'p. Albatta, kirib ularni ham tomosha qiling. Har birini siz biznes qilib boshlamasangiz ham o'zingiz uchun ma'lumot olib, bilib olasiz.
Aytib o'tganimdek, e'tiboringizda krujka stakanlariga rasm yozuv tushirish apparati. Ushbu apparat ham katta apparatimiz, katta termopress apparati yordamida ishlaydi. Endi esa sizlarni ko'p kuttirmay narxini aytadigan bo'lsam, apparatning Xitoydagi narxi 180 dollarni tashkil etadi. O'zbekistonga olib kelish kargo xizmati 20 dollarni tashkil etsa, sizga ushbu uskuna 200 dollarga tushadi. Apparatni sotib olish uchun havolani video opisaniyasida qoldiraman. Agar apparatni to'g'ridan-to'g'ri Xitoydan sotib olishni xohlamasangiz yoki sotib olishni bilmasangiz, opisaniyada qoldirilgan Telegram manzilimga murojaat qiling. Ular albatta sizga zakaz qilib berishadi. O'zlarining ham kargo xizmatlari bor. Bu reklama emas, shaxsiy tavsiyam. Har kuni kechga ishdan bo'sh vaqtingizda yoki o'qishdan bo'sh vaqtingizda ushbu ish bilan 2 soat shug'ullanib, tez fursatda apparatga tikkan sarmoyangizni chiqarib olasiz. Siz Tilonabiyev kanalida bo'ldingiz. Bundan-da qiziqarli yaxshi videolar hali oldinda. Kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosing. Kanalimizdagi videolarni do'stlaringiz bilan baham ko'ring. Zora ular ham qidirgan ishlarini, qidirgan bizneslarini kanalimizdan topishsa.